Endi la yastarqun ruqya talab qilishmasdi. Ular ya'ni ruqya talab qilishmaydi ular degani nima degani u? Ya'ni ruqya talab qilishlik harommi? Yo'q. Harom emas, lekin bu afzalni tashab mafzulli qilishlik. Ruxsatni olishlik, lekin o'sha ruxsatni olmagan afzal. Allohni yolg'iz o'ziga suyanishlik. Shuning uchun odam ozgina kasal bo'lib qolsa, ozgina boshi og'rib qolsa, ozgina o'ti-bo'ti og'rib qolsa, birdan doktorga borib, birdan vrachga borib, birdan doriga yopishmasdan turib, birinchi Alloh subhanahu va taologa iltijo qilishligi kerak bo'ladi. Mana shu tauhidda asli bo'ladi mana shu o'rinda. Ba'zi shaxslarni ko'rasizki, men o'zim ko'zimdan ko'rdim bir shaxsni, ya'ni oldiga 10 talab dorini yig'ib qo'ygan ziyoratda. Bir o'zingga ruqya solib Allohga duo qildingmi desam, yo'q, ruqya qilmayman hali dedi. 2-3 kundan beri kasal bo'lib yotibdi. Bu haqiqatda bu kamchilik bu. Tauhid egasi tag'i u. Kamchilik bu. Tauhid tilimizda emas, dilimizda bo'lishlik kerak u. Amalimizda ko'rinish kerak bu narsa. Ruqya talab qilishlik mumkin. Lekin ruqya qilishlik o'ziga bu afzal. Alloh subhanahu va taoloni yolg'iz o'ziga iltijo qilib, birovga hojatman bo'lmasligi, bu birovdan ruqya talab qilishligi bu bandaga muhtoj bo'lishligiga olib boradi. Shu maqsad. Shuning uchun bir odam birovni ziyorat qiladi, ziyorat qilishga borsa kasal odammi? U kasal odam sizdan ruqya talab ruqya qilishni talab qilmasdan turib, u odamga bir duo qilib dam qilib qo'ysangiz yaxshi bo'ladi. Shariatda, sunnatda kelgan duolarni ham duo qilib qo'ysangiz yaxshiroq bo'ladi. Uni mana shu 70 ming kishini qatorida qolib qolishligiga sabab bo'lishi mumkin shu. Hozirgi kunda mana shu ruqya masalasida juda ko'p har xil bid'atlar juda ko'p. Hatto o'sha Qur'on sunnatdan ham dam solaman deganlarning o'zida ham qancha bid'atlar bor. Hozir Qur'on sunnatdan ham o'sha ruqya qiladiganlar qilamiz deyotganlarning o'zida ya'ni qancha muxolifat shar'iy muxolifatlar bor. Bir xuddi buni kasb qilganlar ham bor shuni. Uylariga bir do'konday qilib, katta e'lon qilib damxona deb yozib qo'yayotganlar ham qancha. Bularning hammasi salaf solih tariqasiga xilof bu. Odam bir hojat bo'lsa, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, "Man istata'a yanfa'a akhahu falyanfa'." Kimki o'z birodariga yordam, ya'ni foydasi tegsa, foydasi tegsin, ya'ni xizmatini qilsin. Ammo bu narsalarni kasb qilib olishlik haqiqatda bu Nabiy sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga va ashablarining yo'liga to'g'ri kelmaydi. Damchi bo'lishlik bu yaxshi narsa emas.